Kiradi lekin do'stim. Mana shu eshik родной deyapsiz, a? Aka, kraska sepilgan bu eshigingizga. Yana qayerga родной deyapsiz? Ayting, kichkina kichkina artib ko'raman. Quruq qo'rg'amolcham bilan bo'lsa ham artib ko'raman, aka. Kapotni ham ko'raymi, родной родной emas. Ko'ring qani. Ochoring qani kapotni? Ko'tarchi. Ha, bo'ldi, yop qaytar. Kapot almashgan. Родной ko'ryapman. Yana qayerni ko'rib beray? Manimcha bu tomni ko'ramiz. Ya savdo qilishdan oldin aka kraska ko'rib ko'rib chiqadi akajon. Bu yerda chaqqa kimdir olsa, keyin kraska chiqsa kim degan odam bo'laman aka? Man bu og'aynim emas, tanishim emas, yo siz tanishim emas. 15. Mana shu artib ko'rgan joyim родной ekan. Qolgan joyini yana artib artib ko'rish kerak. Endi hozir qarang, mana eshik pastini artib ko'rganim, tepasi balkim родной bo'lishi mumkin. Moldingdan past sepilgan. Ikkita eshigingiz ham, bu ikkita eshigingiz ham aniq. Arqa kapotingiz ham alishgan. Oldi seli alishgan. Bu kapotingiz ham qo'yilgan, bunisi ham, bu ham usilib turadi. Oldini o'zi urib olgansiz deyman, o'sha oldini bilagansizda. Orqasidan ham yetib olgan nimadir. Men kraskani ko'rib turib, ochgan sanga qarasam, заводской germetik yo'qda, kapot almashgan. Uni almashdi degani u родной detal degani emas. Endi qarang, buni necha pul yotdingiz? 35 dedingizmi? Ya, kelishtirib aytavering aka. Qarang, bir ish qilamiz. Qayerdan sizniki? Bizani kasbida ham. Kasb rayonmi? Ismingiz nima? Javohir. Malada Javohir degan bu uzun og'aynim bor. Javohir necha pul qilib berasiz buni? Savdo qilaman, qilmayman emas. Mashina narxi necha pul deymanki? Mayli, juda nima bo'lmasa, Akmal aka 35 so'rayapman, so'rang deng savdo qilib ketaman. Endi holatga nisbatan qarang. Seli motor qilish kerak bu bir. Ochiq kartada. Polni motor qilinadi. Oldi seli almashgan. Qolgan joyini yana ham bir artib ko'rish kerak. Men artib ko'rgan joyim kraska. O'zi ko'nglingiz nechi bo'ldi? Ko'nglingiz nechi bo'ldi, do'stim? 40dan so'ng. 40 ha ko'nglingiz. Bitta guringda 30 million naqd pul beraman bersangiz. Ochiq karta. Yili borligi uchun 2015 ha yili. Tek pasportga ham generalni chiqardi. Necha? 30 million beraman, kim olsa ham generalni qiladi, motor qiladi, bir 40 taga borib minadi keyin. Ochiq kartada. 30 million naqd pulga baraka desa, 15 lik uchun so'rayapman, bering. Maslahatim ham berib yuboring. Shunday. Buni ushlab turmang, obro' topmaysiz. Para akana. Ha, para. Bu yigitga kami 35 da. Ko'ngli kami yana, ha? 35 ning degani odamlar